30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan respublikamiz bo'ylab turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, shoir va yozuvchilar, taniqli tadbirkorlar ishtirokida uchrashuvlar ham o'tkazildi. Navoiy viloyatida yuzlab yoshlarni muloqot maydoniga jamlagan xalqaro yoshlar forumi birgalikda biz bir kuchmiz deb nomlandi. Birgalikda biz bir kuchmiz. Ana shu shior ostida Sarmishsoy darasi bag'rida o'tkazilgan xalqaro yoshlar forumi, Issiqlik elektr stantsiyalari aktsiyadorlik jamiyati, Navoiy kometallurgiya kombinati hamda Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi va Yaponiya elektr energetika tarmog'i korxonalarida faoliyat yuritayotgan yigit-qizlarni qamrab oldi. Forum doirasida yoshlarga motivatsiya beruvchi turli loyihalar amalga oshirildi. Rang-barang ko'ngilochar dasturlar, sport musobaqalari, intellektual o'yinlar, quvnoqlar va zukkolar bellashuvi shular jumlasidan. Kun davomida guruhlarga bo'lingan yigit-qizlar yetakchilik ko'nikmalarini rivojlantirish, jamoada qayta tartibda ishlash va ish yuritish bo'yicha treninglarda ishtirok etishdi. Shuningdek, forumda rahbar va yoshlar uchrashuvi ham tashkil etildi. Unda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga javob oldilar. Yoshlar forumining Sarmishsoyda o'tkazilishidan maqsadlaridan biri bu yigit-qizlarni hudud tarixi haqida xabardor etish, ichki turizmni rivojlantirish va hududning turistik salohiyatini namoyon etishdan iborat. Atrofi baland tog'lar bilan o'ralgan bebaho maskan forum ishtirokchilari o'ziga rom etdi desak mubolag'a emas. Aynan biza o'sha ichki turizm sifatida yoki O'zbekiston bo'ylab sayohat qil loyihasi doirasida mana shu Sarmishsoy darasida miloddan avvalgi asrlarda yashagan ibtidoiy davr odamlar tomonidan yaratilgan o'sha nima rasmlarni ko'rgani keldik. Agarda ko'rishlaringiz mumkin, masalan, men ham avval o'sha darsliklardan mana bularni ko'rgan edim, lekin haqiqiy ko'zim bilan ko'rib, qo'lim bilan ushlamagan edim. O'sha hozir buni aynan ko'rib hayratlanyapman. Forum yakunida tashkil etilgan konsert dasturi dilga yaqin qo'shiqlar, yurt madhini tarannum etuvchi musiqiy asarlar ijrosi, samimiy muloqot, yaqinlar quvonchi shodligi, yoshlar baxtiyorligi, bularning barchasi namoyon bo'ldi. 3 kun davom etgan forum yigit-qizlarga g'ayrat shijoat bag'ishlash bilan birga ularning hayotda nurli safvala qoldirishi shubhasiz.